Qo'shma Shtatlar va Meksika o'rtasidagi chegara qariyb 3200 kilometrga teng. Har yili minglab odam uni noqonuniy ravishda kesib o'tishga harakat qiladi. Hayotini xavf ostiga qo'yib, dashtlikdan o'tadi. Kaliforniyalik bir oila bunday muhojirlar taqdiriga befarq emas. Ular chegara hududidagi sahroda ichimlik suvi punktlarini tashkil qilgan. Laura Hunter Meksikaning Jalisco shtatidagi kichik shaharchada tug'ilgan. AQShga 43 yil avval ko'chib o'tgan, uzoq yillardan buyon Amerika fuqarosi. Eri Jon Hunterni 2000-yilda uchratgan. Ana shu yili Meksikadan AQShga o'tayotgan 28 muhojir sahroda suvsizlikdan nobud bo'lgan edi. Jon odamlarga ko'mak berishga ahd qilgan edi. Ichimlik suvi punktlarini tashkil qildi. Osonroq topilishi uchun har biriga bayroq qadab chiqdi. Laura o'shanda ko'ngilli sifatida yordamga kelganlardan. 340 ta punktimiz bor edi. Yordamchilarimiz oz bo'lgani uchun qattiq charchar edik. Jon esa yana kimdir halok bo'lsa-chi, deya qayg'urar edi. Qo'limizdan kelgan yordam shu, der edim. Suv tarqatib yurar ekan, ba'zan ular hujjatsiz immigrantlarga duch kelishgan. Hunterlar oilasi muhojirlarga taom va suv ham ulashar edi. Biz siyosatni ham, muhojirlar vatanidagi vaziyatni ham o'zgartira olmaymiz. Lekin suvsizlikdan omon qolishga yordam berish qo'limizdan keladi. Biroq hamma ham ularga xayrixoh emas. Arizona patriotlari nomini olgan o'ngchilar guruhi Hunterlar qoldirgan suv zaxiralarini topib oldi. Guruh migrantlarga yordam beruvchilarga keskin qarshilik ko'rsatmoqda. Albatta, hech kim halok bo'lishini istamaymiz. Biroq suv o'z vataningizda, chegara ortida ham bor. AQSh qonunlariga ko'ra, hujjatsiz immigrantlarga yegulik va suv tarqatish jinoiy ish emas. Biroq ko'mak beruvchilar hibsga olingan holatlar ham qayd etilgan. Jon Hunterning navbatdagi loyihasi AQSh-Meksika chegarasidan oqib o'tadigan daryo va kanallar bilan bog'liq. So'nggi 70 yil ichida 500 ga yaqin muhojirlar suvni kechib o'tish jarayonida cho'kib ketgan. Jon fojialarning oldini olish uchun har 400 metr masofada ikki qirg'oqni bog'laydigan maxsus arqon tortib chiqishni maqsad qilgan. Biz chegaradan noqonuniy o'tishni yoqlamaymiz, biroq odamlarning nobud bo'lishiga ham befarq qarab tura olmaymiz. Hunterlar oilasi suv loyihasida ham fikr bo'lsa-da, siyosiy qarashlari bir xil emas. Jon prezident Trampni qo'llab-quvvatlaydi. Biroq ular AQSh chegarasidan o'tayotgan nochor odamlarga ko'makchi bo'lish borasida yakdil. Jenya Dallot, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.